Top kelasiz, to'rimi, top keling. Voy, Ma'mura. Nima bo'ldi yana, bolam? Dada, ko'rmaysizmi? Ani negativchilar yana keliningizga yozganda, milisaga borib top kelar shuni. Uyi kuysin shu negativchilarni. Top, bolam, top. Qo'ying shuni, dard tushadi. Ye, ana o'g'ling keldi. Topildimi? Topdim. Kim ekan? Mana qo'shnining o'g'li. Ha, uzr, katta. Sattorni o'g'limi? Ko'rolmaydi-da bular, ko'rolmaydi. So'tga beringizlar. Bu hali hammasi emas, dada. Negativlar juda ko'p. Milisa aka, bitta bitta o'qib bering. Demak, birinchi profil sohibi Sohiba Chaqmoq. To'xtang, topaycham. Ammangizni nomida ochilgan ekan. Amma, sizni rosa hurmat qilardim-ku, amma. Nima deb yozibdi bu? O'qi qani. To'ylarda jakillab qo'shiq aytgandan ko'ra, uyingda lo'pillab qaynonangni xizmatini qilsang bo'lmaydimi deb yozibdilar. Ha? Ish qilsin-da. Sanga nima? Tur, yiqil, uyingga bor. Ichimizni olajila saqlaganaqamizda. Demak, keyingisi Janichka 108. Bular onangiz ekan. Voy, Ha? Ey, sharmanda. 108 ham qo'yasan profilingni. Nima deb yozibdi bu? Ey, mayli, o'qimay qo'yavering. O'qi. Munisani запал videosini ko'rmoqchi bo'lsanglar, profilimga o'tinglar deb yozibdilar. Onajon, qanaqa video? Nima videosi bor senda? Yo'q, ey, mana подписка ma, propiska ma, ana shu ko'paysin devdim-da. Sanga nima? Sharmanda qilding milisani oldida. Yana bitta bor ekan. Qaha Svitochik. Ukangiz ekan. Nima deb yozibdi, o'qi. Kalta kulta kiyib yurasan, eringga ham qoyil qolmadim. Чмо ekansiz, чмо. Manga qara. Akang чмо bo'lsa, san nima цветочек qo'ygansan profilingni? Atirgulmisan? Mazam qochyapti, adasi. O'zingni bos. Sharmanda bo'ldik. Nimaga faqat o'zimiznikini yomonlashni bilamiz? Uni поддержка qilishni o'rniga faqat negativ yozamiz. Nimaga? Uzr, kechirasizlar, oxirgisi bittasi qolibdi. Kim u? Sevinchga 69. Dadangiz ekan. Dada? Shuni ham topdinglar. Qanday topdinglar uni? Yo, o'qingda nima debdi? Ya, o'qimang, kelin. O'qiydi. Hamma joying sun'iy. Tabiiy joying qoldimi qizaloq deb yozibdilar. Dada, sizdan kutmagandim lekin, bor-ku. He, uyalmadingizmi shunday deyishga? Negativ yozsang, sanga hamma e'tibor berar ekan. Yozmasang, hech kim e'tibor bermas ekan. Mana подписка Sizga nima endi shu? Подписка uchun qildim, kelin. А так yaxshi. Hamma yoqda dolamishmish.